Assalomu alaykum ustoz. Hozirda soqolni o'stirish uchun har xil vositalar chiqmoqda. Shulardan foydalanish mumkinmi debdilar? Soqolni o'stirish to'g'risida alohida buyruq, soqol o'stirishlik, soqolni qalinlashtirish to'g'risida alohida tavsiya shariat nuqtai nazaridan umumiy matnlarda kelmagan. Soqolni boricha qo'yish o'sha soqolni qo'yishni sunnatligi o'zi sunnat ekanligi hadis shariflarining ma'nosidan dalolat qiladi. Bir odamning soqoli biroz bo'lsa-yu qolgan joylaridan shunaqangi soqol chiqmayotgan bo'lsa, u undan javobgar hisoblanmaydi. Nimaga seni soqoling to'liq chiqmadi degan savol dunyoda ham oxiratda ham unga berilmaydi. Soqolni bori shariat nuqtai nazaridan qo'yilaveradi, yo'g'idan ma'zur ko'riladi. Ba'zi odamlar ko'rsa bo'ladi, umuman soqoli bo'lmaydi, soqol chiqmaydi ya'ni. Soqol chiqmasa nima uchun senga soqol chiqmagan degan savol dunyoyu oxiratda u insonga berilmaydi. Shundoq ekan, qandaydir dori vositalari bilan o'ziga takalluf qilib, soqolimni chiqarmasam bo'lmaydi degan tushunchalardan uzoqroq yurish kerak. Borini qo'yish kerak. Yo'q bo'lsa uzrli.